kuz qish mavsumini betalofat o'tkazish va yong'in xavfsizligini ta'minlash maqsadida joylarda profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda sovuq kunlarda aholining issiqlikka bo'lgan talabi ortishini inobatga olgan holda ushbu mavsumda yong'inlar bilan bog'liq favqulodda vaziyatlar sodir bo'lishi ehtimoli ortadi bunga ko'p hollarda aholi xonadonlarida nosoz isitish moslamalaridan foydalanish xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik va e'tiborsizlik sabab bo'ladi kuz qish mavsumida ana shunday holatlarning oldini olish maqsadida hududlarda muntazam ravishda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda sayxunobod tumanida ishchi guruh tomonidan aholi xonadonlaridagi holat tekshirib chiqil gaz tarmog'iga o'zboshimchalik bilan ulash nosoz gaz pechlarini ishlatish is gazidan zaharlanishga sabab bo'luvchi holatlarga chek qo'yildi tumanimizda hozirgi kunda o'n ikki ming besh yuzta aholi xonadonlari bo'lib tadbir davomida to'qqiz yuz sakson beshtasi to'laq o'rganib chiqildi o'rganishlar davomida bir yuz yetmish beshta kamchilik aniqlangan bo'lib shulardan to'qsontasi joyida bartaraf etildi ijtimoiy soha obyektlarida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan daxldor tashkilotlarga axborotnoma va taqdimnomalar kiritildi asosiy maqsadimiz yong'inlar va is gazidan zaharlanishni oldini olishdan iborat yong'in xavfsizligi oyligi doirasida marg'ilon shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari hamkor tashkilotlar mutaxassislari bilan birgalikda aholi xonadonlari ijtimoiy soha obyektlarida nazorat tadbirlari o'tkazishdi qirguli mahallasida istiqomat qilayotgan aholi yashash uylari ko'zdan kechirilganda ayrim xonadonlarda gaz plitalari nosoz ekanligi aniqlandi gaz so'rgich ustiga tez alanga oluvchi vositalarni qo'yish kabi o'ndan ortiq qo'pol kamchiliklar aniqlandi xonadonlardagi isitish pechlari mo'rlari tozalandi profilaktik tadbirlar doirasida shaharning guliston mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan ko'p qavatli uylarning kirish yo'lagiga fuqarolar tomonidan o'rnatilgan bir qator sun'iy to'siqlar ham olib tashlandi shuningdek ahmad yassaviy mustaqillik ko'chalaridagi beshta yong'inga qarshi yer osti suv olgichlarining kuz qish mavsumiga yaroqlilik holati tekshirildi shundan so'ng maktabgacha ta'lim tashkilotlarida mavsumga tayyorgarlik isitish qozonlarining holati va sozligi ko'zdan kechirildi tegishli tashkilot vakillariga vazifalar yuklatilib ijrosi nazoratga olindi